Obunachilarimiz, mana metall stol va nimalar, ishchilarimiz qorga keldik, qordamiz. Shu Namangan tog'larida yana yozda kelgan edik, dam olgani keluvdik aylanib, mana endi qorga keldik. Mana qorlar, qor hozircha. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, layk bosib qo'yasizlar deganday. Hozir sezonlar ham pasayib ketgan, sezon pasaygan hisobiga endi bolalar dam olgani olib chiqdi, dam olinyapti. Kimga stol kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar ekranda telefon raqamlarga. Stollar tayyorlari bor, yangilari past sotiladi, boshqa bo'ladi, ko'p, juda juda ko'p sotilib qoladi ana shu qishda ham. Kimga kerak bo'lsa, заказ stol deyiladimi, haligi prokatga beradigan stolmi, xo'sh, nari oshxonalar to'rttalik, oltitalik, shunaqa ya rotan stol, o'shalardan ham bo'laveradi. Bor bizda hozir tayyorlari, cho'qi, мокрый, hammasidan bor tayyori. Telefon qilaverasizlar. Mana toza havo bag'i, kelaverasizlar. От души lokatsiyalarni tashlab qo'yaveramiz agar odamlar o'ta ko'p. Arg'amchoqda ham olib qo'yilgan. Ana hamma kanatmi deyilar ekan, shunda uchib o'tyapti. Biz to'g'risi unda o'tgani hijolat oldik. Haligi nima deydi, yoshimiz to'g'ri kelaveradi, hijolat oldik qandaydir. Ammo siykandik, hada bari siykan nimalar qilib yuribmiz, ishlar bo'lyapti. U nimani ham olib qo'y, ballonchalar chiqay turganni ham. Qaysi? Uni. Oralardan. 5 minut hozir to'xtasin. Teri shunday beriyoqroqda hozir bu nimamiz. Katta yo'l, o yoqda katta yo'l ko'rinyapti. Bu pastda tushib chiqsa bular mashinalardan, nariyoqqa mashinamizni qo'yib qo'yganmiz. Mashinamizni. Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanalda ham ссылка sini endi YouTube'imizga o'rnashtirib qo'yamiz. YouTube'da endi yangi yuritganimiz uchun unchalik tushunib tushunmay video qildik, boshqa qildik. Shunday vaziyatlar bo'ldi. Telegram kanalimizda ham obunachilarimiz o'ta ko'p, bir 500 ta, 400 ta obunachilar bor. Instagram kanalimiz ham bor. Instagram kanalda ham ссылка sini YouTube'ga ham joylab qo'yamiz hammasini. Hammasiga o'tib ko'raverasizlar bemalol. Qaydan bo'lsa ham чётки stollar, narxlari hammasini yozib o'tib, yozib chiqilgan birma-bir. O bolalarni olib qo'yilgan. Necha minut oldi? 3. 3 bo'lsa 4 minut olsa. Xo'sh. Va baqa yuramiz. Mana bunday ko'rib kelamiz. Qana yerlar bor ekan. Bag'i. O'sha taraf shu gapirib teva qarab chiqib ketgan edik. Bu safar endi pastga qarab, u safar jinday pastroqda qolgan edik. Joyimiz pastroqda edi. Bu safargi joy sal tevalanib ketdi, balandga chiqib ketdik. Shu tunnelga yaqinlashib qoldik-da, birinchi tunnelga yaqinlashdik. Hali qo'l tog'imi degan joy ekan, o o'shani ko'rsatib qo'y. Qo'l tog'i ekan, odam ham bor tevasida. Like, подписка qilasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, ulashib qo'yasizlar yaqinlarga. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.